Muhterem dinleyiciler, indi odatda gidik radyomuz xazinasidan beriladigan dasturimizni boshlaymiz. Ayni damsiz, O'zbek shoiralari deb nomlangan badiiy musiqiy eshittirishni tinglaysiz. 1962-yil yozib olingan ushbu eshittirishni Mohir Suxandon, Tuyg'una Yunus Xo'jayeva hamda O'zbekiston xalq artisti Razzoq Hamroyev olib borishgan. Marhamat, tinglang. Bastır eşigi, tuynigidin yok nişan. Neçe gülgün pak kızlar, manzul aylaptır mekan. Tuynigin açıp alarnin, halıdın olsam haber. Yüzleri de parta tartılık türerler, bağrı kan. Acayip okşatış. O'sha davr gumbazi ichidagi ayollarning qismati anor ichidagi kichkina-kichkina latif donachalariga juda o'xshaydi. Ular ham qorong'u zulmatda yashiringan, quyosh zarrasidan uzoq, anor donalaridagi yupqa po'stlarni eslatuvchi chimmatlari bor. Ezilib qon bo'lgan yuraklari bo'lsa, uning sharbatiga monand. İnsan kalbini titretuvchi bu açık haqiqatni shunchalar ravon, shunchalar nafis qilib tasvirlash uchun kishi shu bag'riqon qizlar qismatini dildan his qilishi, o'zi ham ularning hamdardi, hamrohi bo'lishi lozim. O'zbek adabiyotimiz tarixini o'z lirik chashmalari bilan bezagan, musaffo ishq dostonlarini ijod etgan o'tmuş zamonning jabr jafolarini qoralab, porloq kelajak va farovon hayotni qo'msab kuylagan, unga ishongan qalbi pok, iste'dodli shoiralarimiz buning guvohi bo'la oladi. Qizlarning dil fig'onlarini ravon misralarga tushirgan shoira Uvaysining g'azal va rivoyalarini, jo'shqin lirikasini kim o'qib bahri olmagan? Uning o'tkir qalami kuchiga kim qoyil qolmagan deysiz? Yoki nodira jomi muhabbatni labolab ichibon masliq birla qilay ishq namozini ado kabi misralarni yaratgan dono va tadbirkor shoira nodirani kim zo'r muhabbat va hurmat bilan tilga olmaydi. Va nihoyat zamonasining ko'zga ko'ringan adabiy ahllaridan biri bo'lgan Fazlidek shoir bilan mushora aytishgan İşq kuychisi Mahzuna kimni hayratga solmaydi? Bu zabardast shoiralarning uchchalasi ham mazlumlarning mazlumi sanalgan ayollar zaifa, ojiza deb kamsitilayotgan bir davrda yashab ijod etdi. Lekin zamonning shafqatsizligi ta'sirida bu shoiralar lirasi yoqimli bir mung, hayo aralash yig'i bilan yo'g'rilgan bo'lsa ham tinmadi. Aksincha yana ham jozibaliroq bo'ldi. Kişi kalbiga borib teguvchi kuç kasb etdi. Zamona kulfatidin bu ko'ngil dog'uldi dog'uldi. Bu charxi bemuruvatdin ko'ngil dog'uldi dog'uldi. Jarohat bo'ldi bag'rim tig'i bedod raqiblardan bu qo'shaq mardumi nofahimdan dog'uldi dog'uldi bu gulzori fano ichra mahalli behalal yo'qdir hamisha xoradin zaxmu ko'ngil dog'uldi dog'uldi ko'ngil qon farog'i didadin bir lahza band o'lmas Vücudum istirab aylab,
ko'ngil dog' oldi, dog' oldi. Butun qalbi borlig'i bilan san'atkor bo'lgan shoira Uvaysi o'z lirik chashmasi orqali dugonalarining dog' bo'lgan ko'ngillariga malham bo'lishni maqsad qilib oldi. U insoniy sof sevgi tasvirida axir bir kun adolatsizlik, zulm bir chekaga surilib chiqib, yorug'lik kunlari kelishini, oshiqiyor qalbini biluvchi, uni hurmat qiluvchi inson qadriga yetuvchi kunlar kelishini tarannum etdi. G'am yema ko'ngil, rahm etibon yor kelarmish. Ahvoli dilin bilguvchi dildor kelarmish. Ko'ngil qushi bulbul kibi ko'p nolali erdi. Guldek ochilib orasi gulzor kelarmish. Vaysi dema har kimsaga sen hasratidin. Hal anlaguvchi sohibi asror kelarmish. Uvaysining bu fikrini yana bir shoira o'z davri adabiyot ahllariga dono maslahatlari bilan ustoz darajasigacha ko'tarila olgan o'tkir lirik shoira Mohlar oyim Nodira yana ham konkretlashtiradi. Agar Uvaysi kelajak hayotni faqat vafoli yor timsolida ko'rgan bo'lsa, Nodira to'g'ridan to'g'ri bir kun iqbol quyoshi balqib chiqishiga ishonadi. U dadillik bilan umidimiz borki iqbol quyoshi bir kun chiqadi. Zulm, haqsizlik zulmati yo'qoladi. Biz tong nasimiyga umid bog'laymiz. U esib dilimizga orom beruvchi yellarni olib keladi dedi. Zakovatli shoira insonning ma'naviy rivoji bug'ilganligidan zamon zulmi, alam va tahqirlari ostida ezilganligidan nola qilsa ham umidsizlanmadi. U axir bir kun baxtiyor tong otajagiga shubha qilmadi. Shuning uchun ham Nodiraning qaysi bir g'azalini olmang, optimizm bilan sug'orilganini ko'rasiz. Ey sarvi ravon, natur xayoling, jon o'rtadi va'dai visoling. Payvasta duoyi xayr etar men, maqsudim erur sening kamoling. Ul oyni yuziga baxs itarsin, yetmish magar ey quyosh zavoling. Zuhd ahliga salsabili kafsar, bastur menga rashhayi zilaling. Chiqmasdi hanuz xat savodi, mushaqda muborak erdi foling. Ushoqlaring g'amingda o'ldi, yo'qdir seni zarrai maloling. Ey xasta ko'ngil, firoq ichinda dam urgali qolmadi majoling. Ey Nodira lofi, ishq urarsen, mashhuri haloyiq o'ldi xoling. Nodira o'z davrining ilg'or fikrli ijodkori sifatida pok muhabbatni targ'ib qilishi, porloq kelajakka ishonishi bilan birga kishilarni o'zaro do'st bo'lishga, ittifoqda totuv yashashga undaydi. U jahon o'z boshimchalari maydonda obro' qozonolmaydi. Ittifoq bo'lib birikkan barmoqlar qilich vazifasini o'tay oladi deydi. Nodira ozod fikrli ayol bo'lgan. Na gul sayrayla, na fikri bahor et. Jahondan kech xayoli vasli yor et.
muhabbetsiz kişi adam emasdur. Gar odamsan, muhabbat ixtiyor et. Zaru qaddir aftoringni ko'rsat. Chamansar va gulini sharmisor et. Labi mahmurdir men jomi maytut. Karam qil soqiyo daf'i xumor et. Duri ashku aqiqi xuni dilni kelur yoring ayog'iga nisor et. Kuyub ey nodira olam iliga muhabbat shevasini oshkor et. Xuddi shunday ozod ishq taronasini shoira Mahzuna ijodida ham ko'ramiz. Do'stlar, bir husni behamtoya oshiq bo'lmishim. Hur paykar bir malak simoya oshiq bo'lmishim. Nutqi shirin lali ruh afzoya oshiq bo'lmishim. G'amzasi qotil ko'zi shahloya oshiq bo'lmishim. Husnelini shohi bir mirzoya oshiq bo'lmishim. Qorazin ochgach quyosh anvorini aylar adam. Jon g'izoliga berur vahshiy ko'zi ta'limi ram. Lablarini oldida qandu asaldur mislisam. Zulfiqaddu orazidin munfayil bog'i iram. Kishvari husnichra bir yaktoya oshiq bo'lmishim. Ushbu hay'at birla ko'rgan nahl qaddi jilvagar. Bavar etmez gar ulus birse şahadet de başar. Arazi andak musaffa kim kılıp bulmaz nazar. Reşki Yusuf bir buti zibaya aşık bulmuşam. Qo'llariga qaram olib, yurak tuyg'ularini bayon etgan o'zbek adabiyotimizning go'zal kuychilari, yuqoridagi 3 shoiraning bir qancha davomchilari ham bo'lgan. Shoira Mohzoda begim, Fayzi bibi, Sobira bibi, Bibi Hamida, Rizvon bibi, Saida bibi, Hakima kabilar, nozik qalb egasi, lirik shoira Ma'zamxon, ma'rifatparvar Nozimaxon kabi shoiralar shular jumlasidandir. O'zbek ayollari qismatiga tushgan cheksiz jabr jafolarni o'z boshlaridan kechirgan bu shoiralar ham qalb jarohatlarini bir oz bo'lsa-da yengillatish, o'z dugonalari bilan hasratlatish niyatida ajoyib asarlar yaratganlarki, ularni o'qigan kishi hayratlanmay qolmaydi. O'tmish shoiralarimiz qoldirgan ajoyib xazinani varaqlar ekansan. Ularning donoligi, zukkoligi qalami kuchiga maftun bo'lib quvonasan. Qaddi bukilgan, qalbi ozor chekkan shoira Mohzoda begim o'zi yashagan zamonga qarab g'azab bilan shunday xitob qiladi. Jahon, sen bevafo har yerda ko'p insonni yig'latding. Hayosiz bemuruvat necha ming mehmonni yig'latding. Stamgar sen, jafojo sen, yana bir g'ul batxo sen, biyobonu qasoda necha ming barnoni yig'latding. Kimi ko'rsam, meni dardimdan ortiq dardini so'ylar, ajab motam saro sen, tojiru karvonni yig'latding. Borib daryo yoqasinda, o'tirdim xolima yig'lab. Mening holimga chandon bu oqar daryoni yig'latding. Bahorim yozu yozim qish bo'lib payvasta yig'lardim. Sayohatda
Menim uchun tog' ila sahroni yig'latding. Shoira o'zidan ilgariga ham ijodlardan farqli olarak mavjud tuzumdan norozi bo'lish bilan cheklanmaydi. U hasratini bayon qilish bilan birga mash'um zamonga qarshi bosh ko'taradi. Uning hayosiz, bemuruvat, jafokor ekanini tikka aytishdan toymaydi. Shoira shu qadar g'azab va alam bilan kuylaydiki, unga jonsiz tog' va sahrolar ham, sho'x daryolar ham jo'r bo'ladi. Ayollarının kısmeti kullik, asaratdan ibaret ekenini anlayan Sabira Bibi ise Türkistan'daki barcha ayollar namıdan nala kıladı. Suda bizim oqshomimiz yorab o'lurmu fayzi iqbola qarin ayyomimiz yorab sharaf nisvona Turkiston aro qaydi asoratdir asoratli sharafdim yaxshidir edomimiz yorab aqlsiz garchi nisvona asorat ayni zinnatdir bu zinnatli olur bizdin Kerem kıl kamımız yarab. Hatın bu suratan siyrette hayvandik satınlarımız. Birimiz koy, birimiz içki nisvan, namımız yarab. Shoira Bibi Hamida ham ma'nan Sobira Bibining fikrini quvvatlab, dugonalar tematikasiga yana bir yangilik kiritadi. Uni istirobga solgan narsa ayollarning hatto hayot yo'ldosh tanlashga ham huquqsiz ekanliklaridir. Ba'zan yosh qizlarning otasi tengi keksa kishilarga, badjahl zog'larga berilishi shoirani istirobga soladi. Xotin bechoralar nohaq oqar ko'z yoshimiz na jafolar ko'rmadik erlar qo'lida boshimiz bir guli pajmurda o'ldik dog'u hasratda so'lib bulbul erdik zog'lar o'lmish bizning yo'ldoshimiz so'yla ey do'stim xotindan o'zga mazluma na tur Yer bulur begona mutlaq, qirqqa yetsa yoshimiz. Yurak fig'onlarini oq qog'ozga to'kib solgan bu shoiralar oddiy o'zbek ayollaridir. Ularning hammasi ham baxtiyor yashashni istaydi. Hurmat va muhabbat bilan o'ralgan osoyishta tinch turmushni qumsaydi. Lekin davr, sharoit ularning bu ezgu istaklarini poymol qildi. Orzularini chil-parchin qildi. Shuning uchun ularning so'zlari ham ohang yangradi.
Qaysi bir shoirani olmang, bir og'izdan adolatsizlik zulmni qoralaydi. Iste'dodli shoira o'tgan Muazzam xonim ham o'zining quvnoqligiga, oq ko'ngil va xushchaqchaq ayol bo'lganligiga qaramay, zamonning kulfatlaridan yig'lashga majbur bo'ladi. Uning qator she'rlarini o'qir ekanmiz, o'ksinish, norozilik anqib turadi. Shoira og'ir hayotini, yurak hasratlarini ajoyib tabiat vositalari orqali bayon qiladi. Falak cavru cefanin menge çandan eylemiş. Songa kimni kül kılıp yer birle yaksan eylemiş. İntizarlikte aziz umrum ada eylep yana. Bu gariplik yurtida yalgız gürüstan eylemiş. Halı zarımni yazıp gülzara ısrar eylesem. Ko'zidan shabnam to'kib, ruxsorini qon aylamış. Lolalar bag'rimdagi dog'imni ko'rsa yig'lashur, boshidan tashlab quloq, choki g'iribon aylamış. Bog'aro gar sabzalar, oldida tursam bir nafas, sabzalarni bargini xori mag'ilon aylamış. Loladan ibrat olib Dağınlı xan tut bul xamuş, ağzını açıp köylünü dağın namayan eylemiş. Tilbe sözləb, xarqayun yürmüş deyub, xalq sözləşür, izlət içirə ultırıb mən, anı buxtan eylemiş. Ey muazzam, şün çəkim, tutdinli xan xalı dilink, dudu ahin şuləsi, ilgə namayan eylemiş. Xotin-qiz shoiralar faqat davrning qayg'u hasratlarini kuylab norozilik bildirish bilan cheklanib qolmadilar. Davr o'tishi bilan ularning namoyandalari zamonning illatlarini fosh qilishga, mavjud tuzumga ham tahrir kiritishga urinadilar. Bunday shoirlar jumlasiga 19-asrning 2-yarmida yashab ijod etgan Nozimaxonim va Anbarotinlar misol bo'la oladi. Yoshligida xat savodini chiqargan Nozimaxonim jamiyatni, kirdikorlarni ziyraklik bilan ko'rib, uning asoslarini axtara boshlagan, xalq fojiali hayotining sababchilarini ayamay fosh qilgan. Hamisha xalq bilan hamnafas bo'lgan, hayotni yaxshi bilgan shoira, birovlarning mehnati evaziga har kuni ayshu ishrat, bazm qiluvchi poshoyimlardan nafratlanadi. Tunu kun tinmasa ham burda nonga zor bo'lgan qashshoq bechoralarga achinadi. Ularga yordam berish uchun isyon qilishga tayyor ekanini bildiradi. Ko'ring do'stlar, 100 ming voy ayshi ishrat bir yonda. Qashshoq mazlum boshida qayg'u hasrat bir yonda boyvochchalar so'rsangiz har kun bazmu ishratda mazlum yo'qsul alarchun xizmat qilur bir yonda bir yon bo'lib boyonlar g'arq tanga u tilloga burda non deb bechora qilur mehnat bir yonda Bulyon ahli mehnatlar, farog'at ne bilmaslar, shul mehnatdan bor o'g'lon, ul taxti baxt bir yonda boy oyimlar, g'arq tur kimxob atlasga, vali topmay parcha buz, mazlum badbaxt bir yonda, gar ko'cha ko'y bozorlar, kessang yurib piyoda, bir yon qasru imorat Bayrona yurt bir yonda, Yo Rab, kechur nozima,
Bende kılır isyanlar, neyley millet başıda, derdü mehnet her yanda. Saray şairleri boylarını maktab köklerge kötergen bir şeraitte, cesur Uzbek ayalının ularge karşı çıkıp, mazlum yoksullarının tarafını alışı katta vakiyaydı. Yevropada çıkadigen gazete ve jurnallarını kuzatıp borgan Nazime Hanım, vatandaş duganalarını hem uykusudan uyganışka çakırdı. Eski urf adetlerini, cehaletini yengip, marifet egallab, erkin nefes olayotgan Uzbek ayollarını ko'rishni orzu qiladi. Boqing kim o'zga millat qizlarina yerlara yetmiş, o'qib ilmu hunarlarni hikmat sirini bilmiş, bilib o'z e'tiborin ham huquqini tanib olmuş, asrlar iltiqon u bid'at uyqusidan uyg'oning, olib erkin nafas onlar qilib daf'i zalolatni, asrlar iltiqon u bid'at uyqusidan uyg'oning. Nihoyat o'tmishda sevimli shoiralarimiz orzu qilgan umid tongi, ilmi ma'rifat nuri o'z jamolini ko'rsatdi. Bu kunni sabrsizlik bilan kutgan Nozima xonim ham quvonchdan qo'liga yangi soz oldi. Ezgu tilaklariga erishgan opa singillarini chin yurakdan tabrikladi. Aka uka singillar, qutlug' kuning muborak. Baxt iqbola yetgan yorug' kuning muborak, ezgu tilak yetishdi, endi to'ying muborak. Haqiqatan ham har bir ishda ishboshi bo'la olishga qodir ayollarimiz şeriyat bobida ham o'zlarini ko'rsatdilar. Yuqorida ko'rganimiz shoirlarning asarlari ko'p yillargacha o'quvchilar qalbidan chuqur joy oladi. Xalqimiz ularning ajoyib g'azallarini, o'tkir ruboiylarini o'qib bahra oladi. Qadrli muxlislar, eslatib o'tamiz, siz fonotekamiz xazinasida saqlanayotgan O'zbek shoiralari nomli eshitirishni tingladingiz. Eshitirish 1962-yil efirga uzatilgan. Uni O'zbekiston xalq artisti Razzoq Hamroyev hamda suxandon Tuyg'unoy Yunusxo'jayeva olib borishgan. E'tiboringiz uchun tashakkur, omon bo'ling.